Assalomu alaykum obunachilar. Bo'lasa biz mana bugun kunlarni ham boshlab oldik. Bugun 2-may, hafta kunimiz bugun shanba. Arradan chiqqan to'sinlarimizni va yumaloq to'sinlarimiz sizlarga narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, bizga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Biz optim narxlarda fereklarimizni obzor qilamiz. Birinchi arradan chiqqan to'sinlarimiz razmeri 7x15, uzuni 4,5 metrlik to'sinlarimiz. Bular narxini 130 ming so'mdan qilib beramiz. Arradan chiqqan to'sinlarimiz Mirzateredan chiqqan bular, Ko'ktere Mirzateredan. Keyin o'sha 7x15imizni 4 metrlisi ham bor. Bular narxini 110 ming so'mdan qilib beramiz. 7x13 4,5 metrli arradan chiqqan to'sinimiz. Holatlari juda ham zo'r. To'singa, sarrobga, lagalilarga juda ham zo'r aytadi bular. To'rqirra sal obzori bo'ladi. Agar to'singa yaramaydigani bo'lsa qolaveradi bularda. Narxini 110 ming so'mdan qilib beramiz sizlarga. Keyin buni 4 metrlisi bor. 4 metrli 7x13. Buni ham razmeri. Bularda sonlari cheklanmagan. Hech kvadratistalaring bor. 90 ming so'mdan bularda qilib beramiz. Keyin bularda kalta razmerlari bor. O to'g'rimizda turibdi. 3,5 metrli 7x13 Mirzatere Ko'kteredan chiqqanda 70 ming so'm qilib beramiz. 3 metrlisi, uni ham razmeri 7x13, uni 60 ming qilib beramiz. Keyin 2,5 bor, 2,5ni 45 ming so'm qilib beramiz. Ikkisini 35 ming so'mdan sizlarga qilib beraveramiz obunachilar. Keyin abriznoylarimiz bor. Strapila boblarimiz, murlat boblarimiz, chorchob boblarimiz. 12x4 4 metrli chorqirralarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz. Buni juplisini 12x4 juplisini 40 ming so'mdan qilib beramiz. 3 metrlisi bor 12x4. Bularda narxini 30 ming so'mdan qilib beraveramiz obunachilarimizga. Keyin 12x4 2,5 metrligi bor, uni 25 ming so'mdan sizlarga qilib beramiz. 2 metrlisini 20 ming so'm qilib beramiz bular. 2,5 metrliklarimiz bor, keyin 12x4 murlatga jupli. Bularda 50 ming so'mdan qilib beraveramiz obunachilarimizga. 12x4 keyin 5 metrli strapila bobimiz bor. Bularda 70 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin reykalarimiz bor. 4 metrli, 3 metrli reykalarimiz 4 ming so'mdan qilib beramiz. 4x4. Kichkina kalta razmerlarni 3 ming so'mdan qilib beramiz. To'sinlar tevasiga garbili vassalarimiz bor. Garbili vassalarimizni kvadratini 15 ming so'mdan qilib beramiz. Yana garbili vassamiz. Buni ham 15 ming so'mdan kvadratini qilib beraveramiz obunachilarimizga. Keyin 2 metrli lapet vassalarimiz bor. Keyin mana 2 metrli lapet vassalarimiz kvadratini 17 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin 2 metrli mandaqa shox vassalarimiz bor. Ular kvadratini 10 ming so'mdan qilib beramiz. Yumaloq to'sinlarimizga navbat. 6 metrli to'sinimiz hozircha 5 ta qoldi. Bo'lasa ertaga ertanmanga terili bo'ladi. Yana 6 metrli to'sinlarimiz chiqadi. 6 metrli to'sinlarimizni 200 ming so'mdan qilib beryapmiz. Keyin 5 metrli to'sinlarimiz bor mana. 5 metrli sredniy to'sinlarimizni 150 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Bularda sonlari cheklanmagan, nechta desalaring bulardan qilib beramiz. Keyin 5 metrli boy to'sinlarimiz bor, podborniy to'sinlarimiz. Bularda donasini 185 ming so'mdan qilib beramiz. Holatlari juda ham zo'r bo'ladi ham. Harilarimiz bor. Harilarimizni metrini 100 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin quruq 5 metrli sredniy to'sinlarimiz bor, o'sha 150 minglikdan. 1 metrli to'sinlarimiz bor. Bular podvorniysi, boy to'sin deyiladi. Ichigacha shunaqa baquvvat. Bularni 150 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin bularda sredniysi ham bor mana. Sredniy 4,5larimizni 120 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Keyin 4 metrli boy to'sinlarimiz, hali podvorniy to'sinlarimiz bor mana. Holatlari juda ham zo'r. Bir xilda shunaqa baquvvat bo'ladi bular. Bularda 130 ming so'mdan qilib beramiz. Keyin sredniylari bor mana. Mana shu bir pachka. Mana ho'l qurug'i bor. 4-5 pachka. Bular 80 ming so'mdan qilib beramiz. Bular sonlari cheklanmagan. Nechta desalaring, bo'lasa chiroyli qilib ishlanchi, chiroyli qilib bitkizib beramiz bularda.
2 metrlik to'sinlarimiz ham bor bizda. 3 metrlik to'sinlarimizni 50 ming so'mdan qilib beramiz obunachilarimizga. Holatlari juda ham zo'r mana. 2 metrlik sarroblarimiz bor mana. Bular quruq 75 ming so'mdan. Mana ular ham sarrob 75 ming so'mdan. Keyin bitta bir pachkamiz strapila bor mana. Mana shu pachkamiz strapila bor 50 ming so'm. Yonida ham 50 ming so'm. Keyin mana bir pachka bor. Bu 75 ming so'm. Yonida pachkamiz 50 ming so'm. Strapila bor bular. 5 metrlik sarroblarimiz bor. Keyin ho'l quruq 60 ming so'mdan bularni qilib beramiz. Keyin 4 metrlik lagalarimiz bor. 35 ming so'mdan 4 metrlik lagalarimizni qilib beramiz. 3 metrlik lagalarimiz bor. 25 ming so'mdan obunachilarimizga qilib beramiz. 20 ming so'mdan hali drochka bobini qilib beramiz bularni. 3 metrlik buni ham razmer. Metrlik drochka bobimiz ham bor. Keyin ustum drochkaga bularni narxini 18 ming so'mdan qilib beramiz sizlarga obunachilarimiz. Bo'lsa bular ham juda ham zo'r chiqqan. Sonlari cheklanmagan. Nechta istalang olaverasizlar bundan. Shunaqa sifatli teri mahsulotlar zararli bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni juda ham chiroyli qilib bitkizib beramiz. Sog' bo'linglar.